Assalomu alaykum, alaykum assalomu alaykum. Zo'r TV kanali muxlislari, his-hayajonga to'la duel ko'rsatuvi efirda. Ekran yoniga yaqinroq keling. Bugun ham juda ham issiq bo'ladi, juda ham qaynoq bo'ladi. Siz kutgan, siz kutmagan san'atkorlar o'zaro bellashib, sizga ajoyib tomoshani taqdim etishadi. Demak, Zo'r TV da duel boshlandi. Vaqtni o'tkazmayman, hayajonni kuchaytirmayman. Demak, birinchi ishtirokchimizni kutib olamiz. Bu ishtirokchimiz hech qaysi san'atkorga o'xshamaydi. Uni o'ziga xos uslub bor. Demak, O'zbekistonda, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, estradamiz yorqin yulduzlaridan biri, Maqsad Otemuratov. Maqsadaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Duelga xush kelibsiz. Rahmat. Tayyorgarlik zo'r, mana ko'rib turibman. Albatta. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Yo'l charchatmadimi, horitmadimi, har qalay Qoraqalpog'iston uzoq. Albatta, albatta. Endi 1300-1400 kilometrdan kelib juda ansat emas, biroq sondada duel bo'lgandan keyin bir baxvatroq bo'lib keluvdi. Men o'zim niyat etib, maqsad etib keldim. Juda yaxshi, o'xshab qo'yamiz chiroyli qarsilar bilan. Maqsad Otemuratov. Xo'p, demak, Maqsad aka, hamma narsada qoidasi bor, duel ko'rsatuvining ham qoidasi bor. Demak, sahnaga chiqishdan oldin maxsus qasamiyot qabul qilish kerak bo'ladi. Men aytib turaman, siz orqamdan takrorlaysiz. O'ng qo'lingizni ko'taring. Men estrada xonandasi Maqsad Otemuratov. Men estrada xonandasi Maqsad Otemuratov. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqazsam mardlarcha tan olishga. Yutqazsam mardlarcha tan oluvga. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Dueldan so'ng Qoraqalpog'chasiga aytavering. Ziddiyatlikka. Bormaslikka. Bormaslikka, ashulanmaslikka, dueldashimni urmaslikka. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Hakamga albatta endi bo'ysunamiz endi shuni sizga. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Jonli qo'shiq aytuvga qasamiyat qilaman. Bravo! Olqishlar qo'yamiz. Rahmat. Maqsadaga duelga qabul qildingiz, marhamat sahnaga taklif qilaman. Demak, ularga qarama-qarshi tomonda o'zini iste'dodiga ega, o'zini millionlab muxlislariga ega, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, estradamizning yorqin yulduzi To'lqin Jabborov. Avvalambor assalomu alaykum. To'lqin aka, duel shouimizga xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, zo'r. Yo'l charchatmadimi har qalay 1100 km? Yo'q, charchatgan yo'q. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Demak, muxlislar sizni yaxshi ko'rishadi, sizdan chiroyli qo'shiqlar eshitgan. Xo'p, raqibingiz haqida nima deya olasiz? Maqsad Otemuratov haqida nima deya olasiz? Qanday fikrdasiz? Qanaqa tayyorgarlikka keldingiz? Endi Maqsad akam yaxshi insonda. Aha. Yaxshi inson. Gapni boplaydi, gapni. Gapni boplaydi. Ha. Endi bu yerda gapni boplaydi. Ana, olqishlar qo'yamiz chiroyli qarsilar bilan. Demak, ishora menimcha tushunarli bo'ldi. Tushunarli bo'ldi. Ana endi keling, siz ham qasamiyat qabul qilishingiz kerak bo'ladi. O'ng qo'lni ko'taramiz. Men To'lqin Jabborov. Men To'lqin Jabborov. Duel oldidan. Duel oldidan. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqazsam mardlarcha tan olishga. Xudo xolasa. Yutqazsam mardlarcha tan olishga. Xudo xolasa yutqazmayman lekin. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Bravo! Olqishlar qo'yamiz. To'xlaga marhamat, sizni ham sahnaga taklif qilamiz. Xo'p, demak, xonimlar va janoblar, demak, sahnada ikki ishtirokchimiz o'z o'rinlarini egallashdi, lekin bu hammasi emas. Bugun, demak, istisno tariqasida biz yana
uchinchi raqibni ham demak sahnaga taklif qilamiz. Sababi Maqsid Utimuradov bir emas, naq ikki respublikada xizmat ko'rsatgan artist. Ularni ikkinchi raqibi go'zal Farg'ona vodiysidan tashrif buyurgan. Siz ularni bilasiz, siz ularni yaxshi ko'rasiz, ularni qo'shiqlarini maroq bilan eshitasiz. Bu ajoyib san'atkorimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Yahyobek Mo'minov. Yahyobek, assalomu alaykum. Duelimizga xush kelibsiz. Ko'ryapsiz sizni, demak, o'sha kiyingan kiyimingizdan, o'zingiz tushishingizdan, hattoki DJ'imiz ham ilhomlanib, vodiyga xos musiqa berishga harakat qildilar. Bugun Maqsid Utimuradovni bir o'zi ikkita san'atkorga qarama-qarshi, demak, bellashaman deb, demak, bizga so'z berdilar. Shuning uchun ularga ikkita raqibni, demak, tanladik. Siz mana qabul qildingiz bizning taklifimizni. Albatta, albatta. Fikringizni eshitmoqchiman. Endi Maqsid og'a, bu ikkalamizni, ya'ni bunga bitta qo'shiqchini o'zi yetmaydi-da bu. Shuncha masofadan kelib, bitta shu To'lqinjon bilan dueldosh bo'lgani o'zi yetmaydi. Shuning uchun bunga shunaqangi bir iltimos bo'lgan ekan, bir davondan, narag'dan bir bo'lsin degan ekan. Shuning uchun chaqiruvlarini qabul qildik. Maqsid og'a, sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Olqishlar qo'yib qarsinglar bilan. Demak, Yahyobek, demak, qonun-qoidani bajarishimiz kerak bo'ladi. Siz ham qasamyod qabul qilasiz, o'ng qo'lingizni ko'taring. Men Yahyobek Mo'minov. Men Yahyobek Mo'minov. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Raqiblarimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqasam martlarcha tan olishga. Yutqasam martlarcha tan olishga. Dueldan so'ng raqibi bilan ziddiyatga bormaslikka. Dueldan so'ng ikkalasi bilan ham, ya'ni raqiblarim bilan ziddiyatga bormaslikka, hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Olqishlar qo'yib chiroyli qarshilar bilan. Yahyobek aka, duelga xush kelibsiz. Marhamat, o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Keling, hoji aka, keling. Rahmat. Keling. Demak, men bugun bir emas, ikki emas, naq ikkita, demak, xonandani, hofizlarni duelga chaqirgan Maqsid Utimuradovga murojaat qilmoqchiman. Maqsid aka, nima uchun ikkita? Endi albatta, men birinchi marta eshitganimda, xorazmlik To'lqin Jabbarov bilan dueldashsiz dedi-da. Men bu To'lqin Jabbarov bilan nechi marta dueldash bo'lganman? Amudun bo'sh etinda men bo'lsam, bo'sh etinda bul. Kunda dueldashmiz, shuning uchun men aytdim, bir tog'lardan oshib kelayotgan, davonashib. Bir Farg'ona betlardan bir inson yo'qmi sonday, qafizlar yo'qmi deb so' Yahyobekni aldirdim. Ofarin, ofarin, oqlab qo'yamiz. Xo'sh, haqiqatan ham demak, Qoraqalpog'iston bilan Xorazm ancha yaqin, o'rtada bitta daryo bor aytganingizda, ho desa eshitadi. Yoqdan ham ho degan javob keladi. Afzal aka, biz ko'p marta duellashganmiz o'zi. Lekin faqat uni hech kim ko'rmagan. Bugun Zo'r TV'da, demak, hamma-hammani guvohlik ostida bugun duellashamiz. Marhamat, Maqsid aka. O'tgan galgi duelda yosh estrada xonandasi G'anisher Abdullayev hamda estrada yulduzi Tohir Mahkamovlar o'zaro bellashgan edi. Muxlislarni bergan ovozlariga ko'ra, G'anisher Abdullayev 845 ta ovoz oldi. Tohir Mahkamov esa 1,5 ming ta ovoz. Tohir Mahkamovni g'alaba bilan tabriklaymiz. Lar tog'ay sap tartib baratirma qiyqulab qushlar tog'ay sap tartib baratirma ketkindi yaslig' shag'im g'azlardan qanatimda ketkindi yaslig' shag'im qo'xan жағасында айталасыз ба айталар мархабат мархабат оқшап қоямыз әлі де Яқубек Мөминов қиқулап қыслар тағы сафтарды баратырма қиқулап қыслар тағы
саптарды бара тұрма. Кеткенде жаслық шағым, ғазларының қанатында. Кеткенде жаслық шағым, ғазларының қанатында. Тоқтаймыз. Қойыл. Агар Максим Тутимиратов айтқан қошыны толқынша барып тақырыра берсем, хайран болмасдым. Олар қошыны қарақадыр яқын, леген Водиіні мәктәбі башқа. Сіз Қарақалпақ тілінде шулақа таза айтасыз, ашы хайран қалдым. Оқшылап қоямыз, жүрәлі қарсылы білі. Браво! Пашайы көйлегін ой, игіре дизің. Барсаң барайын денем ізіңе. Гүлпіңді қайыды бой, өпсем жүзіңнен, өпсем жүзіңнен. Өзім әр жайдаман, өзім әр жайдаман, о, көңілім сенде бұл. Өзім әр жайдаман, өзім әр жайдаман, о, көңіліме. Сенде дұр. Браво! Офарин. Ani endi demakki baholash daqiqalari yetib keldi. Hozir biz mana jonli sizlarni jonli bevosita tomosha qilib turgan, mana shu zalda o'tirgan tomoshabinlarimiz baholashadi. Marhamat, Maqsad Yotimiratovga berilgan ovozlar. Maqsad og'a xavotirda. Meni Qoraqalpoqcha qo'shig'imni tushunishdimi, tushunishmadimi ish qilib deb hayron bo'lib qarattirdilar. Qoraqalpoq tili juda go'zal til, ayniqsa qo'shiqda. Juda ham o'zgacha eshitiladi. Ahvol chatoq. Maqsad Yotimiratov, siz bugun bir emas ikkita san'atkor bilan bellashaman deb chaqirgandingiz, lekin birinchi shartdan so'ng siz bor yo'g'i 15 ta ozodligingiz, 15 ta! Hozir ko'ramiz. Demak, ikkinchi bo'lib Farg'ona vodiysidan tashrif buyurgan aziz san'atkorimiz Yahyobek Mo'minov katalgan ovozlaringiz. Marhamat. Maqsad aka, ahvol chatoq. Rahmat. Ahvol chatoq. Har qalay o'sha til menimcha ozgina xalaq beryapti. Hozir to'g'rilaymiz. Xo'sh. Ох, айтсам, Maqsad aka. O'zingizni qo'lga oling. Demak, Yahyobek Mo'minov 50 ta ovoz oldilar. 50 ta! Ahlar aka. Labay. Shuncha kilometrni hurmati yo'qmi? Endi uni. Ahlar aka bu. Farg'onadan bitta o'z emas, o'zining muxlislari bilan kelgan ekanda u. Rahmat. Agar Qoraqalpoq so'ram, agar vodiyga o'xshab 250 km bo'lganda, men ham 250 likni tomoshaga olib kelardim demoqsizmi? 1.5 millionni olib kelyapman. Ariyanda, demak, biroz xavotirga tushgan, ozgina sergaklanib qolgan To'lqin Jabborovga atalgan baholaringizni berish so'rayman. Marhamat, To'lqinbek Jabborovga berilgan ovozlar. Yomonamas. Hozir sekundatlarimiz sanab chiqishadi va biz nechta ovoz olganingizni hozir aytib o'tamiz. Demak, To'lqin Jabborov birinchi shartda 35 ta ovoz oldilar, 35 ta. Demak, Yahyobek Mo'minov oldinda, o'sha o'zlari aytgandek, vodiyni o'ziga xosligi, haligi yumshoqligi, qanaqadir ma'noda berdi, mana ozgina muxlislarni ko'ngli olishga yordam berdi shekilli. Xo'p, Maqsad aka. Labay. Qattiqroq kurashmasak bo'lmaydi. Ikkinchi shartimiz vokal. Bu yerda musiqasiz qo'shiq aytish kerak bo'ladi. Bor imkoniyatingizni ko'rsating. Olqishlab qo'yamiz Maqsad Yotimiratovni. Bağışa, kıya bağışa, yine bağışa, kuzum tüste vana degin akşa. Sarhayıp kürüngin ha,
bir yardımdağı aşıkka jarasar jılvasın azı jılvalı kız kelen ау düel kürsetu ne Afarin, afarin, Maksed Udi Muradov! Bravo! Afarin, afarin, afarin. Yahyo Beyga, nimagadir bo'shashib qoldingiz. Qo'rqitib yubordilar. Haqiqatan ham boshqacha bo'ldi. Shunga o'ylanib turibman. Marhamat, javob, javob ularga nisbatan. Yursang yorim, quvonaman. Sog'salomat bo'ylaringga. Gülden libas yaraşıbdır Sarv kavmet boylarınge Min bülbülge ayla bazar Şirince onim aldın nisar Züleyha'da kalgen zünnar Bolsın haceti boylarınge Yeah. Afarin, afarin, bravo, bravo. Şarayt yarattım, şarayt. Demek estafetanı tavşırdım derdiler. Tolkuna gel, nabat sizge. Korsatin, korsatin, Xorazm maktabını. Kanı, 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 kanı. Maftun seri zülfün yakullab gerekmez. Rencürle bileline annab gerekmez. Mihraba sücüt itmeremi kıvlayı maksut. Mihraba sücüt itmeremi kıvlayı maksut. Kaşın kürüne secdeyi mihrab gerekmez. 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 Afarin, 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 barakalla. Barakalla, barakalla. Bana sof ovoz. Demek uchala ishtirokchimiz ham o'zlari vokal shartlarini namoyish etishdi. Buzlarni og'iz imkoniyatlarini ko'rdik. Qadrli tomoshabinlarni endi hammasini siz hal qilasiz. Ularni toza ovoziga baho bering. Demak, birinchi bo'lib har doimdek Maqsad O'temiratovga beriladigan ovozlar, Qoraqalpoq ohanglari qanchalik ovoz oldi? Marhamat, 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 marhamat. Haqiqatan ham yuragini ezadigan kuy, yuragini ezadigan ohang. Hammasi jam bo'ldi. Haqiqatan ham yuraklar yayradi, sel bo'ldi yuraklar. Demak, sekundatlarimiz hozir demak hisoblashyapti barcha ballarni. Men hozir Maqsad Yutumuradovni boshidan, xayolidan o'tayotgan fikr bo'lib o'tiribman. Maqsad aka, bu galuvcha unchalik yomon emas, vaziyat yaxshi. Demak, vokal shartida Maqsad Yutumuradov 32 ta ovoz oldilar, 32 ta ovoz. Xo'p, demak, ana endi men vodiydan tashrif buyurgan mehmonimiz Yahyobek Mo'minovga atalgan ovozlaringizni ko'rmoqchiman. Marhamat, Yahyobek Mo'minovga berilgan ovozlar. Maqsad Yutumuradov, men sizni tabriklayman. Yahyobek Mo'minov bu gal 28 ta ovoz oldilar. Rahmat, men boshlayotganman. Rahmat, rahmat. 28 ta. Xursandman. Ana endi demak, uchinchi bo'lib o'zlarini og'iz imkoniyatlarini ko'rsatgan To'lqinbek Jaborovga atalgan ovozlaringizni berishingizni so'raymiz. Marhamat, marhamat, marhamat. Oho! Oho! Ha, mana. Oho! Mana, mana. Aha, sahnada ham ikkita ovoz bor ekan. Bunaqasi duelda bo'lmagan. Birinchi marotaba raqibiga ovoz berish, bunaqasi bo'lmagan. Demak, bu gal To'lqin Jaborov 50 ta ovoz oldilar! 50 ta! 50 ta! 50 ta! Demak, ovozlar berildi. Ikkinchi shartda ham, birinchi shartda ham Maqsad Yutumuradovni kuzatib o'tirdim. Ayniqsa baholash paytida ularni xayollaridan bir gap o'tyapti. Agar men birinchi bo'lib boshlamaganimda, men oxirgi bo'lib aytganimda bahola boshqacha bo'lishi mumkin edi. Muxlislar meni qo'shlig'imni eshitib mazza qilyapti, lekin ovoz berish jarayoni kelganda mendan keyin ikkita odam ashula aytgancha ularni esdan chiqib qolyapman degan fikr hozir ularni yuzlaridan bilinib turibdi. Maqsad aka, men sizni xursand qilmoqchiman. Uchinchi shartda birinchi, ikkinchi yo'q. Baravar qo'shib kuylaymiz. Bitta qo'shiqni kuylaymiz. Ana o'shanda solishtirish imkoniyati ham bo'ladi. Chunki hamma o'zini maktabida kuchli bo'lishi mumkin, lekin bitta yo'nalishda, demak, o'zimizni sinab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bu
aman ey aman Esirem binayem bir kesen griftaram, griftaram aman Ömrümde gezmerem gül gülzar seyrine Fasli bahar içiremerem bülbül olmasay aman Gülzar seyrine eylem erdil olmaz Aman ey aman Bular kansız bulmaz Yiğit başı aman bulsa Yağlı bular yağsız bulmaz Aman ey aman Ay süpeley burcunun Kayısı sebep bülcünün Gevheri şah varsan Kayısı tenavsi Napayı tatarsan Kayısı çemen zarnın Lalayı günlarsan Söyle bana iyi senemey Kimin siver yarsan Boy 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 Gözlem ak yarısın ey bulması şermenlesi Söyle bana iyi sana mey kimin siver yarısın Boy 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 ala göz boy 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 Kara göz boy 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 ala göz gel ben ha kara göz gel ye Senemey kimden siver yarsan Boy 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 Ala yüz boy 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 Kara yüz boy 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 Ala yüz gel beri ha Kara yüz gel beri Ala yüz gel beri Kara yüz gel beri Ala yüz gel beri ha Kara yüz gel beri Ala yüz gel beri Kara yüz gel beri Aferin aferin bravo bravo Kadırlı dinle başlayacağım Lave lave Min bara uzun sorayım an Ben şu ahirdeki bitti evci için şu balaya birinci oranı belirleyik. Koşun şema. Onu beriyordu, vermiyordu. Ahirdeki şişmeydi. Şimdi muklislerimiz, klasmentlerimiz şişeydi. Bir tazım koyalımız şimdi. Klasmatlardan iltimasımız. Kadirli dinledi başım iller. Men sizlarga murojaat qilmoqchiman. Maqsad Utumuradov to'g'ri so'zlarni aytdi. Demak, kim g'olib bo'lishini men hal qilmayman. Buni tomoshabinlar, ya'ni tele tomoshabinlar hal qilishadi. Demak, ekranlaringizda hozir bizni SMS manzilimiz ko'rinib turibdi. Ana shu yerga SMS yo'llang. O'z ovozingizni bering va bugungi ajoyib duel ko'rsatuv tarixida birinchi marta bo'layotgan mana shu uchlikdan qaysi biri g'olib bo'lganligini aynan siz aniqlab berasiz. Biz ishtirokchilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi ishtirokchilarimiz kim ekanligini eslatib o'taman. Demak, bular O'zbekiston, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Maqsad Utumuradov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yahyobek Mo'minov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist To'lqin Jabborov. Qadrli tomoshabinlar, duel ko'rsatuvini kuzatib boring. Bundan da qiziqarli duellar hali oldinda. Ko'rishguncha.